Assalomu alaykum, Oltiariq chorva kanalining obunachilari, uzoq yaqindan kuzatib borgan aka uka opa singillar. Sizlarga simental buqalar ko'rsatmoqchimiz qo'ldan kelgancha. Sizlar ko'rib, mashalloh deb kommentariyada o'z fikrlaringizni yozaverasizlar. Ko'rib baho beraverasizlar akalar. Polvonlardan kelgan akalar. To'ni ham вообще boshqachasi, katta tug'ilgan. Oyoqlari ham rosa istagan oyoqlari ham mana. Mabaqalari ham kelgan. Hozirda sut emayapti akalar. Go'zallardan kerak tavsiya beraman shularni. Mana jonivorlar. Akalar, bularni qiziqqaniga sotiladi. Faqat qiziqqaniga sotiladi, keyin ishqiboziga sotiladi. Hozir biza bitta sog'in apparatimiz ham bor akalar. Hozir sog'in apparatni ham ko'rsatamiz. Mana akalar, sog'in apparatimiz o'zimizda ikkita bo'lib qolganligi uchun bittasi sotiladi. Sasoylari ham zo'r akalar. Xullas, hamma yo'g'i garantiya beriladi. 100% ishlaydi. Hamma yo'g'i joyida. Boki 45 talik bok. Hamma yo'g'i zo'r. Narxi akalar 4 200 000. Sal kami bor, xayri bor. Kelib ko'rib, ishlataverasizlar. Ozgina ishlagan xolos. Mana akalar. Ikkovsi ham buqacha. Soni 2 bosh. Qiziqqanlarga yana borlik sutdan chiqqanlarda. Shalpan qulog'ida. Go'dalari ham juda katta. Buni yoshiga keladigan bo'lsak akalar, yoshlari bunisi 20 kunlik, bunisi 25 kunlik. Bunaqasi kamdan kam uchraydi akalar. Qoni toza, 100% astroskiy bolasi. Stakan tuyoq. Akalar, bular ikkovsi ham ikkinchi qorinni bolalari. 100% astroskiy bolasi. Sigir umr mobaynida ikkinchi boladaqa bola berolmaydi. O'shaning uchun mana shunaqa katta tug'ilgan akalar. Tepalari ham rosa kelgan, zo'r narsalar. Yeyishiga, ichishiga, to'ri oyog'iga, qoniga garantiya beriladi. Jonivor turishini qaranglar, uzunligi ham вообще uzun akalar. Xudo xohlasa bular katta bo'lsa zo'r pulga ketadi. Haligi Qo'qonda 10 000 dollar deyishyapti-yu, shunaqalar ko'tiga tepadi. Mana akalar. O'zi akalar, yangi tug'ilganlarni ham topish juda qiyin bo'lyapti. Haligi men o'zim aytgandim-ku, qiziqqanlarga sotiladi degandim, keyin sotilmaydigan bo'lib qoldi bular. Pul zararli bo'lmay qoldi. Endi hozir pul zararligi uchun sotilyapti, bo'lmasam akalar sotilmaydi. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaveradi. Telefon nomerimiz 90 831 00 47. Qo'ng'iroqni o'qsalang, biz xudo xohlasa sizlarga qo'ldan kelgancha hamma yo'g'ini aytib o'tamiz. Telefonda gaplashamiz. Narxlarini keladigan bo'lsak, narxlari 1350 dollardan, ikkovi 1700, 2700 dollar kami bor, xayri bor, kelishinaveradi. Manzil Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Hamza charchasida video yapmiz. Kimga qanaqasidan kerak yana hamma yo'g'ini kommentariyada yozsalang. Chiqarishda davom etamiz, akalar. Bunaqalarni topish juda qiyin bo'lyapti. YouTube'ga chiqmayapti ham bunaqa zo'rlar, akalar. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.